Assalomu alaykum obunachilar. Va 21:01 topib qo'ydik. Tayyor yaxshi holatda ekanlar. Xo'p, motor, ходовой, most, korobka, 4 ta balonida ishi yo'q. Aviasionniy diska balonlarda turibdi. Oldindan narxini aytib o'tib ketaman. Akalar 5 milliondan ozgina o'tib beradigan joyi bor. 5 milliondan ozgina o'tib beriladi. Gaz pechatlari bor. Temir, metan. Xo'p, hozir metanni yurib turibdi, benzinni yurmaydi mashinamiz. Ablisovkalari temir ekan, akalar. Xo'p, holatlari yaxshi holatda, balonlari yana xohlasa 1-2 yil xizmat qiladigan balonlar. Tumbalari yorilmagan, taylari butma-butun aviasionniy diska balonlarda turibdi. Motor yog' yemaydi. Xo'p, salonlariga keladigan bo'lsak, akalar, ashibkalar bo'lgan, yaxshi holatda, chiroyli yangi ashibkalar, sidinalar, chexollar, hamma narsa bo'lgan. Maytxon kalonkalari, Fiat rollarigacha bor. Holati o'ta ham ideal. Orqalari ham mana mana shu holatda akalar. Xo'p, orqa tomonlari, ashibkalari yaxshi. Sidinalar, chexollari yaxshi holatda, 07 sidina. Xo'p, balonlari to'rosi bir xil aviasion diska balon. Orqa tomonlarida xo'p, mana shu holatda. Akalar, mashinani bir qop temirga beraman. Dokumentiga turib bermayman akalar. Dokumenti beraman. Egasidan daverni yo boshqa narsa, hamma narsani o'zlaring qildirib olasizlar. Xo'p, Fiat rullarda ekan, ashibkalari yaxshi, 07 sidina. Endi dehqonchilikka dalani ichiga minib borsa bo'ladigan mashina. Antifrizda turibdi hozir mashinamiz, elektronniy tramblor. Motori yog' yemaydi, garantiya motoriga. Motor yaqinda motordan bo'lib chiqqan ekan. Xo'p, akkumulyatorlari yaxshi, metani bor. Temir metan 65 talik. Balon holatlari yaxshi holatda, dummalari yorilmagan. Holati mana shu holatda akalar, mashinamiz yaxshi, olib minadigan mashina. Rasxod qilmaysizlar, xolasa olib 1 yil maza qilib minasizlar. 1 yil ichida endi rasxod chiqmasa, xolasa maza qilib minasizlar. Xolasa rasxod chiqmaydi 1 yil ichida. Ходовойlar bo'lgan, 4 ta balon yumshog'idan yangisidan qo'yib qo'yishgan. Motorni qildirishgan, korobkasi boshqa qo'ydirishgan, mos ovoz bo'lgan ekan, boshqa mos olib qo'yishgan. Xullas mashinaga ancha rasxod qilib, sarf qilishgan mashinaga. Xo'p, nomer texpasportlari ham yo'q o'zimda. Qo'llaringga beraman, o'zlaring gaplashib, egasi bilan boshqa qilib, nima qilaverasizlar. Egasini ko'rmaganman akalar. 5 millionga bir qop metallon puliga beraman mashinani. Xo'p, mashinamiz Marg'ilon shaharda turibdi akalar. 5 milliondan ozgina o'tib beriladigan joyi bor. Hamma yo'q ishlab turgan, yurib turgan mashina. Rasxod qilmaysizlar, xolasa shetdan minib chiqib ketasizlar. Xo'p, nomerlariga keladigan bo'lsak, 99lik 657 80 31. 99lik 657 80 31. Ash nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Xolasa akalar, bizda mana shunaqa arzon mashinalar bo'ladi. Boshqalarda bilmadik-ku. Endi u pulga akalar metallomga topshirsam ham undan ham ko'proq pulga chiqadi. Yurib turgan yaxshi mashinalar uchun dalaga minvoringlar degan maqsadda, yaxshi maqsadda beraman deyapman. Lekin so'yvorsa bo'ladigan mashina so'yvorsa, plyusda chiqadi bu mashina. Ancha plyusda chiqadi. Maytxon kalonkalari turibdi joyida, hamma yo'g'i bor, hamma yo'g'i ishlab turibdi, motori zo'r. Temir metanni o'zidan ham 1 million chiqarib olsa bo'ladi. Hop, 4 ta diska balon o'zidan ham 1 million, 1,5 million chiqarsa bo'ladi. Aviasionniy diska balonlarda turibdi, bir xilda to'rosi. Xo'p, kuzubni metallomga sotilsa ham mana shu 1,5 million, 2 million o'zi chiqadi. Rul, pul, bu narsalar bo'lib turib, o'zi zapchasti o'zidan, o'zi motorda ham 2 millionga sotilsa 5 milliondan o'tib ketadi ag'baga akalar. O'shaning uchun men shunday yurib turgan mashinalar uchun sizlarga ilindim. Yaxshi mashina olib minadigan. Xo'p, akalar, shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, xolasa aloqadamiz. Ozgina o'tib beramiz. Unaqa ko'pgina o'tib bera olmaymiz, lekin ozgincha o'tib beramiz. Sog' bo'lasizlar akalar.